Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugungi mavzuyimiz 3tasi birda modelimizni tanlab berdik. Uchtasi birda modelimiz razmerga kelgan bo'lsak 230 ga, uzunligi bunaqasiga 210 joyga bemalol joylashadi. 3 kishi bemalol yotishingiz mumkin. Masalan, ikkita o'g'illarning farzandlaring bo'lgan bo'lsa, ikkili chekkaga chiqarib bizlar, qizchalarni tepaga chiqarib qo'yaverasizlar. Juda ham ajoyib. Oyoq tomonlariga kelgan bo'lsak, tortmalar qilib berganmiz. Mana shu holatda tandem mexanizm buni ustiga chiqib va bemalol yursa ham, kattalar ham katta 50 kiloga bo'lgan yuklarni bemalol ko'taradi. Endi men chiqib hozir buzayotmayman, 100 kilodan oshibman, xudo xolasa. Mana shu holatda tortmalari bor, garantiyalar xudo xolasa juda ham zo'r ishlandi va ranglari ham u bir-biriga kombinatsiyalar qilib juda ham ochib turibdi. Zina qismlari bu tomonlari barli bo'lgan. Mana shu holatda ochib, qishki yozgi ust boshlantirib bilsa ham bo'ladi. Ichki kiyimlar, o'yinchoqlar nima bo'lsa ketaveradi akalar. Juda ham ajoyib ishlandi. Tepa qismlari ham juda ham akkuratni ishlandi. Bular 100 kilogacha bo'lgan yuklarni bemalol ko'tarib, chiqib, tushib, bemalol foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Yotib ko'rsatamiz akalar. Xo'sh, bemalol 220 joyda mazza qilib yotadi o'zi ham mana shunday. Bunaqasi qayerda bor? Bizning kanalda bo'ladi. Kanalga obuna bo'lib, like bosangiz esdan chiqmasin. Xullas, yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqaversa, Telegramda aloqa chiqsalaring 100 xildan oshiq variantlarni tashib beramiz. Yoqqan bo'lsa, xohlagan dizayn, xohlagan stillarda aloqaga chiqaversalar, chiroyli qilib chizdiramiz.